hüküm aziz YouTube tomoshabinlari. Sizlarga yana bir kitobni taqdim etmoqchiman. O'zim o'qib chiqdim. Shaxsan bu kitob Baxt sari 4 qadam deb nomlangan kitob. Joe Vitali haqida kimdir biladi, kimdir bilmaydi, kimdir eshitgan, kimdir eshitmagan. Albatta, Joe Vitali qashshoqlikda ko'chada 10 yil yashagan ekan. 10 yildan keyin omadi chopib qolib, balki omadi kelgandir, balki mehnat qilgandir. O'zini yozishicha 10 yil davomida boy bo'lishlikni qidirdim. Bu kitobni o'qiganingizdan keyin albatta fikrlash doirangiz juda ham sezilarli darajada kengayadi. Juda ko'p narsalar bor. Nu tomoni ham bor albatta. Diningizga to'g'ri kelmaydigan ba'zi bir so'zlari bor. Agar siz shu so'zlarni o'zingizga to'g'rilab olsangiz, bu kitob sizga foyda qiladi. Bu kitobda sir filmi shu kitobda desa ham bo'ladi. Ko'pchilik ko'rgan bu filmni. Sir. Bu kitobda ko'proq koinotga murojaat qiladi. Koinotdan so'raydi. Shu koinotni o'rniga hammamizga ma'lumki, Alloh taolo yaratgan ekan. Koinotdan so'rashni o'rniga Xudodan so'rasak, Allohdan so'rasak, bizga albatta bu ta'sir qiladi. Ko'proq bu ruhiyatimizga bog'liq bo'lgan kitob ekan. Ruhiyatimizni yuksaltirish, ancha muncha fikrlash doirasini kengaytiradi. Ishoning, bu kitobni o'qiganingizdan keyin ancha yengillashasiz. Nima qilishingizni bundan buyog'iga aytib beradi. 4 qadam bor bu yerda. 4 xil odam bo'lishini aytgan, hattoki o'zi aytayaptiki, 4-chi qadamni hali beri o'zim bosib o'tganim yo'q deyapti. Fikrlashni, umuman boshqatdan hamma narsani boshidan boshlashga majbur qila oladi. Agar biror ish boshlayotgan bo'lsangiz, qo'rquvlaringizni yengish uchun bu kitobni o'qishingizni tavsiya qilaman. Men butun borligicha o'qib chiqdim va qadam emas, bosqich. 4 bosqichdan iborat deb belgilagan. Siz qayerda ekanligingizni bittada aytib beradi. Qanday hissiyotlarni, qanday qo'rquvni yengib o'tish haqida ko'plab maslahatlar berilgan. Men bu kitobdan olgan bitta zo'r narsam, Joe Vitali aytadiki, boylik qo'rquv ortiga yashiringan. Boylik qo'rquv ortiga yashiringan deyapti. Albatta buni o'qib chiqing. Balki boylik qo'rquv ortiga yashiringandir. Agar tafakkur qiladigan bo'lsak, albatta biz biror ish boshlashdan qo'rqamiz. Odamlarga yoqmay qolishidan, bankrot bo'lishimizdan, ishimiz yurishmay qolishligidan qo'rqamiz. Bu esa, agar siz qo'rqsangiz, bu ishni albatta qilib ko'ring, men ham shunday qilaman deyapti. Birinchi kitobini nashriyotga bergani qo'rqqanligi haqida yozgan va bu qo'rquvni yengib o'tib, nashriyotga berib, boy bo'lib ketdim, badavlat bo'lib yashadim deyapti. Boshlanishi shunday bo'lgan. O'zini falsafasiga ega o'qib chiqsangiz, o'zingiz albatta guvoh bo'lasiz. Eslataman, bu reklama emas, shunchaki men o'zim yaxshi ko'rgan narsalarimni sizlarga ilindim. Bu kitobni o'qing, fikrlashingiz o'zgaradi, albatta dunyoqarashingiz kengayadi. Bu kitobni o'qib chiqqandan keyin albatta bunga o'zingiz guvoh bo'lasiz. Joe Vitali, Baxt sari 4 qadam. Tavsiya qilaman. Analiz uzda qoling. Ko'rishguncha, xayr.